Demak, sodda geometrik shakllar haqida gaplashishdan avval biz bilishimiz kerakki, ya'ni o'zi 1 metr 1 metrimiz qiymati qanday? Ya'ni santimetr uzunlik o'lchov birligi bor, millimetr, detsimetr, kilometr kabi uzunlik o'lchov birliklari bor. Demak, mana shular bilan taqqoslab olamiz. Demak, 1 metrimiz o'zi aslida nima? 1 metrimiz deganimiz 1000 millimetr tarzda yoziladi. 1 metrimiz yana nima? 100 santimetr. E'tibor beringlar, santimetr mana bunday yozilinmaydi. Ya'ni sm, ya'ni mana bunday s bilan emas, mana bunday s bilan yoziladi. Demak, mana shularga ham e'tibor qaratishingizni so'rayman. 1 metrimiz yana nima bo'ladi? 10 detsimetr tarzda bo'ladi. Demak, 1 metrda 10 detsimetr bilan almashtirishimiz mumkin. 1 metrda 100 santimetr bilan almashtirishimiz mumkin. 1 metrda 1000 millimetr bilan almashtirishimiz mumkin bo'laveradi. Endi yana nimalar? Xo'p, keyingisi kilometrimiz ham bor. 1 kilometrimiz demak 1000 metr deganim. Demak, mana bu butun dunyodagi bor o'lchov birliklari va bundan tashqari yana bularni bir-biriga yana bog'lasak bo'ladi. Qanday qilib? Masalan, 1 detsimetr demak bu 100 santimetrga teng bo'ladi. 1 detsimetrimiz esa uzra millimetr demoqchi edim. Millimetr. 1 detsimetrimiz esa 10 santimetr qiymatiga to'g'ri keladi. 1 santimetrimiz esa 10 millimetr. Demak, mana shunday almashtirishlarni qilishimiz mumkin bo'laverar ekan. Xo'p, endi demak, bu nimalar deyiladi? Bularimiz uzunlik o'lchov birliklari. Uzunlik o'lchov birliklari. Meni mana shu yerda bir savol o'ylantiradi. O'zi 1 metr degan tushunchamiz o'zi nima? 1 metr degan tushunchamiz o'zi qanday kirib kelib qolgan degan savol tug'iladi. Ya'ni 1 metrni butun dunyo olimlari tomonidan, ya'ni kengashgan, ya'ni xalqaro birliklar sistemasi degan birlik olingan. Endi 1 metrda nima qilishgan? Bitta buyum olishgan. Mana shuncha uzunlikdagi, mana shuni 1 metr deb hisoblaymiz deyishgan xolos. Tushunasizlarmi? Prosta kelib chiqish tarixi ham xuddi shunday. Bu qaysidir muzeyda saqlanadi. Hozir aniq esimda yo'q, qaysi metalni, ya'ni qanday o'lchamdagi uzunlikda olganligini. Demak, ana shu o'lchamni 1 metr deb hisoblashgan va butun dunyo bo'yicha ana shuni 1 metr deb qabul qilingan. Agar masalan bizdagi 1 metr boshqacha, Rossiyadagi 1 metr boshqacha, Turkiyadagi 1 metr boshqacha bo'ladigan bo'lsa, savdo sotiq ishlarida yoki uzunlik o'lchov birliklari gapirayotgan bo'yi qancha desa, masalan 1.50 deydigan bo'lsak, bu yerda, ya'ni O'zbekistondagi 1.50, chet elga borganda balki 1.70 bo'lib qolar. Demak, mana shu narsani oldini olish maqsadida butun dunyo shu sistemaga kelishib olgan. Ya'ni u Fransiya muzeyidamikin, qaysi to'shni aniq esimda yo'q, lekin shunaqa olingan. Olinishi bir shunday oddiy tarzda olingan. Demak, bularimiz uzunlik o'lchov birliklari ekan. Endi bularni gapirishdan ham avvalan sizlarga mana bu, ya'ni geometrik shakllar, birinchi nuqta degan tushunchadan boshlaylik. Nuqta nima? Nuqta bu eng sodda geometrik shakl. Demak, eng sodda geometrik shakl nuqta deyiladi. Ya'ni o'lchamga ega bo'lmagan shaklni nuqta deyilar ekan. Tushunarligi? Ya'ni nuqta eng sodda geometrik shakl hisoblanadi va bu uzunlik o'lchov birligiga ega emas. Qadimda yana ishlatilingan, hozirda yo'q bo'lib ketgan o'lchov birliklarimiz bor. Masalan, chaqirim degan, masalan 2 chaqirim uzoqlikda kelyapti yoki 3 chaqirim uzoqlikda kelyapti degan tushunchalar bo'lgan avval, lekin hozir u chaqirim tushunchasi hamma uchun har xil tushuncha bo'lganligi uchun, demak bu tushunchani yo'q bo'lib ketgan, o'rniga mana bu o'lcham birliklari qo'ygan. Qadimdan bor o'lchov birlik, hozirda ham ishlab kelayotgan o'lchov birliklar bor. Bu fut o'lchov birligi bor, dyum o'lchov birliklari bor. Demak, fut nima? Fut qadimda olishgan
oyoqni tag qismini olishgan. Oyoqni tag qismini, ya'ni fut deyiladi, ya'ni 1 fut uzunligi. Endi bu o'lchov birligi aniq emasda, точный. Ya'ni bu ham aniq bo'lmaganligi uchun, demak, buni ham unchalik hisob-kitob qilishmaydi. Endi duyum degan o'lchov birliklari bor. Demak, duyum o'lchov birligi demak hozirda ham ishlatiladi. Ya'ni 1 duyum. Masalan, duyum o'lchov birligi mana bu qadimda mana bunday qilib olishgan. Ya'ni mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan masofani 1 duyum deb hisoblashgan. Masalan, lineykaga e'tibor bersanglar, lineykada santimetr degan o'lchov birligi bor va yana santimetr va millimetr. Keyin e'tibor berib qarasanglar, biz santimetrdan kattaroq, millimetrdan ham kattaroq o'lchov birliklari bor. Inch deb yozib qo'yadi. Qaysidir anaqalarda inch deb yozib ketadi. Ana shu inch duyum haqida bo'ladi. Ya'ni 1 duyum bo'ladi shu. Lineykalar bo'lganda ko'rsatib berardim. Endi nur haqida gaplashamiz. Nur haqida gapirishdan avval qaysidir bitta kinoda shunaqangi mashhur degan mashhur so'zi bor nur haqida. Shuni sizlarga bir eslatib o'tib ketaman. Nur bir Hind kinosida bor edi. Nima edi? Nima edi ash kino? Nomi nima edi? Siz yolg'iz emasmisiz? Nima? Biz Kirish 3. Ashnaqasimi? Biz yolg'iz emasmizda nurga qarab, "O nur" deydi. Men ash haqida gapiraman. Nur o'zi nima? Nur demak, mana bunday bo'ladi. Mana shu nur deyiladi. Demak, chegaraga ega, demak, boshlang'ich chegarasi bor, lekin cheksiz davom etuvchi to'g'ri chiziqda nima deb qo'yilar ekan? Nur deb qo'yilar ekan. Demak, nur demak mana shunday tushuncha. Nurni nima qo'yadi? Mana bu yerda 3 deyiladi. Ya'ni O nuqta nurning 3 hisoblanadi. Ya'ni OA deb qo'yadigan bo'lsak, ya'ni bu OA nur deyiladi. Ya'ni OA nur. Mana OA nur deyiladi. Demak, bu yerda O nuqtamiz nurning 3 hisoblanar ekan. Demak, OA nur deb yuritilar ekan. Nur deganimizda biz nimani tushunishimiz kerak ekan? Boshlang'ich nuqtaga ega va cheksiz davom etuvchi to'g'ri chiziqda, demak, biz nur deymiz ekan. Xo'p, yaxshi. Keyingisi kesma. Kesma nima bo'ladi? Kesma mana bunday bo'ladi. Qaranglar, o'zimiz qoida keltirib chiqaramiz. Buni yodlab olishimiz shart emas. Buni bir martada ko'rib tushunib olsangiz bo'ladi. Kesma bu ikki tomoni mana chegaralanyapti, ko'ryapsiz? Ikki tomoni chegaralangan to'g'ri chiziq kesma deyiladi. Kesmalarimiz har xil uzunlikda bo'lishi mumkin. Demak, mana bu yerda A nuqta A, B, ya'ni A, B kesma deyiladi. Ya'ni A nuqta kesmaning uchi, B nuqta kesmaning oxiri. Ya'ni A, B kesma. Buni masalan mana bunday ham olishimiz mumkin. Masalan, A, B mana. Kesmalarimiz har xil bo'laveradi. U uzunlik qiymatiga qarab. Har bir kesma. Demak, ko'ryapmizki, bu yerda har xil uzunlikka ega bo'lyapti, to'g'rimi? Har xil uzunlikka ega bo'layotganligi uchun, demak, har bir kesmamiz aniq bir uzunlik qiymatiga ega bo'lar ekan. Masalan, mana bu 2 sm, mana bu 4 sm deb aytishimiz mumkin. Ya'ni bu degan nima degani? Har bir kesma aniq bir tayin uzunlik o'lchov birligiga ega degan ma'noni bildiradi. Kesmada, masalan, bu yerda yana men mana ularni ham aytib o'tib ketaman. Xo'p, bunday qilib qo'ysak ham, nuqta bilan belgilab qo'ysak juda ham zo'r bo'lardi. Mana bu yerda A, mana bu yerda B, mana bu yerda S deydigan bo'lsak, bu yerda qanday kesmalar mavjud? Qaranglar. A, B kesma, B, S kesma yoki A, S kesmalar mavjud deb aytishimiz mumkin bo'laveradi. Xo'p. Endi undan keyingi tushunchamiz perimetr. Perimetr nima? Perimetr bu, ya'ni hamma tomonlarda haligi soda tilda gapirganda qo'shib chiqsangiz perimetr kelib chiqadi. Har qanday shaklda perimetr deyilganda atrofini aylantirib qo'shib chiqasizlar. Demak, qanday uzunliklarga ega bo'lsa. Qoidasi qanaqa bo'ladi? Qoidasi, ya'ni barcha tomon uzunliklar yig'indisi perimetr deyilar ekan. Nima? Ya'ni perimetr
barcha tomonlarning uzunliklari yig'indisi. Endi uchburchak nima? Uchburchakdan boshlaydik. Uchburchak haqida gapiramiz. Mana bu yerda qaranglar. A, B, mana kesma orqali hosil bo'lyapti bular. Ya'ni AB kesma, BC kesma yoki AC kesma yoki CA kesma deb yuritishimiz ham mumkin. Demak, mana bu yerda qaranglar. Mana bu A3ni qarshisida A tomoni bo'ladi. Mana bu B3ni qarshisida B tomoni bo'ladi. C3ni qarshisida esa C tomoni bo'ladi. Endi perimetri nima bo'ladi? Perimetr aytdikki, barcha tomon uzunliklari nimasi dedik? Yig'indisi dedik. A qo'shilingan B qo'shilingan C. Ya'ni bu perimetr. Perimetr nima qilingan? Perimetrda o'zini bosh harfini olingan. Perimetr desak, demak, o'zini bosh harfini belgilab olasizlar. Demak, perimetrni topayotganimizda. Xo'p. Demak, buni C tomoni deb qo'ysak ham bo'ladi yoki AB tomoni desak ham bo'ladi. C tomon deyishimiz ham mumkin yoki nima desak bo'lar ekan? AB tomoni. Mana bu tomonni A tomoni deb qo'yishimiz ham mumkin yoki BC tomoni deyishimiz ham mumkin. Mana bu tomonni B tomoni deyishimiz mumkin yoki AC tomoni deyishimiz ham mumkin. O'zingizlarga qulay. Ko'pincha emas, hammasi ishlatiladi. Har doim B tomon ham kelaveradi yoki AC tomon deb ham yuritilaveradi. Xo'p. Endi misollarni boshladik. Misollarimiz juda ham sodda tarzda berilgan. Bemalol ishlashimiz mumkin. Men 14-mashqda ishlab ko'rsatib beraman. 14-mashqda kesma berilyapti-da. Kesma berilyapti. Kesmaning bu yerida D nuqta mavjud. Mana bu yerda A nuqta bor ekan. Mana bu yerda O nuqta bor ekan. Mana bu nuqtamiz E nuqta ekan. Va mana bu nuqtamiz esa B nuqta ekan. Yana bitta nuqtamiz bor, mana yerda C nuqtamiz bor ekan. Endi diqqat bilan qarasak, savol qo'yilyapti. Savolda AB to'g'risiqda yotadi. AB to'g'risida joylashgan. Ya'ni mana bu AB to'g'risiqda turibdimi? AB to'g'risiqda nimalar bor bu yerda desa, AB to'g'risiqda AO kesma bor yoki OB kesma bor yoki AB kesma bor. To'g'rimi? Qaranglar mana. AB kesmada yotish kerak. AB kesmada yotadigan nuqtalar mana bu yer turibdi, mana bu yer turibdi. AO kesma yoki OB kesma yoki AB kesma ham deyishimiz mumkin. Mana bu tashqari turib ko'ryapsiz, bu yotmayapti mana to'g'risida. Demak, buni ola olmaymiz yoki OE deya olmaymiz yoki EB deya olmaymiz. Chunki nimaga? Bu to'g'risiqda joylashmayotganligi uchun. Mana shunday olishimiz mumkin. Endi 26-savolda biz menimcha bu savolga javob berib o'tdik. 26-savol deyman. 26 ekan o'zi. Xo'p. Mana. Demak, 1 santimetr necha millimetr? 1 santimetrimiz qiymati yozmadikmi? Mana yozib biz 1 santimetr 10 millimetr. Demak, bu qoida, buni bilib olishimiz shart bo'ladi. 1 metr necha millimetr deyapti? 1 metrimiz demak 1000 millimetr qiymatini tashkil qilaveradi. Demak, 26-mashqda mana bu jadval asosida ko'rib ishlab qo'yishimiz mumkin bo'laverar ekan. Endi esa olib o'tamiz 30-mashqlar. Juda ham ajoyib berilgan bu mashqimiz. Ya'ni 5 detsimetru demak 8 santimetr haqida gap ketyapti. Demak, buni olib o'ting deyaptiki, bizga santimetr deb ifodalab bering deyapti. Santimetr deb ifodalaymiz ekan. Demak, o'zi qaranglar. 5 ko'paytirilgan o'zi nima degani? U 1 detsimetr degani. 5 ko'paytirilgan 5 detsimetr degani, ya'ni 1 detsimetrdan 5 ta degan ma'noni bildiradi. Detsimetr bilan santimetr orasida har doim qo'shuv amali bo'ladi. 8 santimetr. O'zi santimetrga olib o'ting deyotganligi uchun mana bu santimetr turibdi, o'z holatda qolaveradi. Endi nima deb qo'yamiz? 1 detsimetrimizni jadval asosida ko'rib olamiz. 1 detsimetrimiz 10 santimetrga teng bo'lganligi uchun 5 ko'paytirilgan 10 santimetr qo'shilingan 8 santimetr. Hisoblasak, 5 kare 10 50, mana bu bilan 8 58
58 santimetr bo'ladi. Mana shu tarzda ifodalashimiz mumkin ekan. Endi keyingi mashqlarda ham xuddi shu tarzda ishlashimiz mumkin. Men o'zim misol tuzib ishlab qo'yaman, qaranglar. 7 detsimetr 3 santimetr 4 millimetr qiymati ekan. Endi bu yerda millimetr qiymatiga olib o'tamiz buni. Millimetrga olib o'tishimiz uchun demak nima qilish kerak? 7 ko'paytirilgan 1 detsimetr, ya'ni nima degani bu? 7 detsimetr deyishdan o'rniga biz mana shu yerda 1 detsimetrdan 7 ta ekanligini aytib o'tib ketyapman. Va qo'shilingan deyman, qo'shilingan 3 santimetr nima? 3 ko'paytirilgan, ya'ni 1 santimetr deganligini bildiradi va 4 millimetr. Endi buni millimetrga olib o'tishni boshlaymiz. 1 detsimetrimizda necha millimetr bu? 1 detsimetrimizni ko'ramiz, bu jadval asosida. Jadvalimizda demak 1 detsimetrimiz 100 millimetr. Demak, men mana bu 1 detsimetrning o'rniga nima qo'ysam bo'laveradi? 100 millimetr qo'ysam bo'ladi. 7 ko'paytirilgan 100 millimetr. Qo'shilingan 3 ko'paytirilgan 1 santimetr nima? 1 santimetrimiz necha millimetr edi? 10 millimetrda. Ana shuni o'rniga 10 millimetr qo'yib qo'yamiz. 10 millimetr. Va keyingisi 4 millimetr. Hisoblaydigan bo'lsak, mana bu 7 ko'paytirilgan 100 700, 3 ko'paytgan 10 30, mana bu 4. Demak 734 millimetr bo'lar ekan. Mana shu tarzda olib o'tishimiz mumkin bo'laveradi. Endi teskarisini qanday olib o'tamiz? Mana bu yerga diqqat bilan qarab turinglar. Teskarisiga olib o'tamiz endi. Endi bizga qanday tarzda berilib qo'ygan bo'lsa, masalan, hop 573 millimetr. Demak, 573 millimetrni biz olib o'taylik santimetr va millimetrda ifodalaylik. Santimetr va millimetrda ifodalaymiz. Xo'p, endi mana shu yerda savol tug'iladi. Buni olib o'tayotganimizda teskarisiga amalga oshirishimiz kerak. Qaranglar, savol berasizlar. Endi teskarisi savol berasizlar prosta. Santimetr bilan millimetr orasida qanday bog'liqlik bor? Santimetrimiz mana bu yerga qaraymiz. 1 santimetrimiz demak necha millimetr edi? 10 millimetr. 10 da nechta noli bor? Bitta noli bor. Demak, bitta noli borligi uchun oxiridan boshlab bitta o'tadi, qaranglar. Oxiridan boshlab bitta suraman, mana yerga keladi. Ya'ni bu degani nima degani? 57 santimetr 3 millimetr degan ma'noni bildiradi. Ya'ni buni nimaga qarab turamiz ekan? Uning nollar soniga qarab turib. Ya'ni 1 santimetrimiz 10 millimetr bo'lganligi uchun noli bittami? Demak, ana shunga qarab turib oxiridan boshlab bitta suryapman. Bitta sursam, mana shu holatga teng bo'lib qolyapti. Ya'ni 57 santimetr 3 millimetr tarzda qolaverar ekan, mana shu tarzda. Demak, keyingi mashqlarda ishlab qo'yishimiz mumkin shu tarzda.